Yumshoq, yengil qolganiga, rang tiqilib qolmaganiga, chegara qolmaganiga, hammasiga yoqib tushdi klientlarimga. Har tomonlama tekshirib, hamma tomonlama изучать qilib bo'lib, ana undan keyin sizlarga o'rgatishga qaror qildim. Demak, bilasizlar, men hadeb ham onlayn, offlayn master klass qilavermayman, onlayn qilaman. Bu imkoniyatdan foydalanib qolinglar. U 2 yil oldin qilganman, chunki juda katta energiya sarflaysizda, katta поток da energiya ketib, keyin offlayn master klassdan keyin mazam qochib qoladi. O'shaning uchun qilgim kelmaydi. Вот o'shaning uchun kelib o'qib olishinglar maslahat beraman. И yana bitta syurprizim: mendan qachondirki siz sertifikat olgan bo'lsangiz, menejerga tashlab bering, u sizga 50 dollar bo'lgan master klass narxini 500 mingga tushirib beradi. 2 kunga o'qishga keladiganlarga qoradan chiqish kursi подарка, а ikkinchi kuni men кислотный смывка ni amalda ko'rsatib bermoqchi.